Uni ледник i bor. Ледник da albatta effekt bo'ladi. Effekti meni ko'zim qamashtirdi. Bo'lmasam yorib tashladi. Lekin uning ледник ka skini yo'q edi-ku. To'g'ri? Unda uni aniq cheti bor. Bor gap shu. M24. Inkada o'ynaylik. M24 dedim senga. Baqirmang. Class fighterlarni chaqirmasam bo'lmaydi shekilli. Ey jalab, meni ham arqamdan kimdir turib berarmikan? Давай, urush ularda. To'xtanglar, bola, men sizlarga nima qildim, jalab? Yo'q, do'ndiqcham. Kamer qilib turinglar. Tayyorman. Men ham. Uchdik. Pata. Voy jalab. Yorvordik. Qochib tur, ibn. На, сука. Ko'tini uzma uni. Unaqa qilmang. Sen faqat kil chopasan. Sen пылесос san jalab. Sen telefoning tetirish, sening esa ko'ting bo'q. Seni interneting qotib yotadi. Okey, okey. Nima jallod? Akkaunt bank bo'lib qopti. Хуй не знаю. Nega? Akkauntim bank bo'lib qopti, ochib bering. Baribir botsan-ku. O'ynab nima qilasan? Yaqinda turnir bor, yangi o'yinchi kerak bizlarga. Yangi o'yinchi? Shunda men botmanmi uni yonida? Qulog'ing katta bo'lgan bilan miyang kichkinada, albatta. Xo'sh. Yangi donator o'yinchi chiqibdi, uni topib kel, uni og'ziga beraman нахуй. U bilan birinchi men lobbi o'ynayman. Cheater bo'ladimi, iPadda o'ynaydimi, menga похуй, tez top. Kim ramen aytdi? Mana lag'monxo'rlar bilyapti. Hoy, boqqorningni ol. Uzr, брат, bu toshoq edi. Hoy. Ey, uzr, chiqib ketdi bilmasdan. Qaranglar, turnir bor ekan. Nima? PUBG'dan turnir yutganga 60 UC, 70 ta kanalga a'zo bo'lish kerak ekan. Qani turlaringga, po'q yosizlarmi bu yerda? Turnir bor ekan, hamma turnirga давай. Chumataki.